so'nggi paytlarda firibgarlik jinoyatini sodir etish sezilarli darajada ko'paydi. Bu turdagi jinoiy ishlarning asosini odamlarning ishonchiga kirib, yaxshigina mukofot evaziga chet elga ishga jo'natish, oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kiritib qo'yish, uy-joy, yer olish, shuningdek davlat idoralarida yuqori lavozimli shaxsga aylantirish kabi havoyi va'dalar tashkil etadi. Firibgarlik jinoyatlari shu darajada ko'paydiki, ochig'i ommaviy axborot vositalari orqali bu to'g'risida tarqatilayotgan lavhalar odatiy mavzuga aylanib boryapti. Firibgarlikdan jabr chekayotganlar bugun nafaqat oddiy insonlar, balki ular orasida yuqori mansabli amaldorlar ham uchrayotganligi borgan. Huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan yaqindan shunday yirik firibgarlik jinoyati aniqlandi. Firibgar qurbonlarga qo'ng'iroq qilib, o'zini prezident administratsiyasi xodimi Temur Alimov deya salobatli ovoz bilan tanishtiradi. Uning metal qattiq ovozini eshitgan uncha-muncha mansabdor o'rnidan turib ketishi hech gap emas. E'tiborlisi, jabrdiyda yuqorida ta'kidlaganimizdek, yuqori mansab orzusidagi amaldor bo'ladi. Firibgar o'z qurbonini avvaldan yaxshilab o'rganadi. Kuchli ruhshunos kabi uning amal pillapoyalaridan qanday tezlikda ko'tarilishini orzu qilishini aniqlaydi. Shundan so'ng bo'lajak jabrdiydaga qo'ng'iroq qiladi. Alo. Здравствуйте. Алимов Тимур Сунатович, это представительство президента в городе Москве, заместитель, руководитель вас беспокоит. Запишите, пожалуйста, контактный номер Каюмовой Малики Камаловны, это руководитель представительства, она ждет вашего звонка. Она шундай пупса блан курбаныга, сизни юқори лавозимга номзодингиз тасдиқланган. Зудлик блан президент администрациясининг Москвадаги масъул вакили. Малика Камаловна блан боғланинг. Қолган масалаларни кейин гаплашамиз. Hozircha bu haqda boshlig'ingiz va boshqalarga gapirmang. Buyruq chiqquncha sabr qiling deya o'qitiradi. Vaholanki, aslida prezident administratsiyasining Moskvada vakolatxonasi ham, mas'ul xodimi ham yo'q. Bu suhbatdan so'ng katta mansabni ko'pdan buyon orzu qilib yurgan mansabdor karaxt bo'ladi. Havoyi orzularga beriladi. Tabir joiz bo'lsa, o'zini 7-chi osmonda ko'radi. Kimsan prezident administratsiyasi mas'uli shaxsan o'zi qo'ng'iroq qilib, uning nomzodi ilgari surilayotganini aytdi. Ta'sifli tomoni, jabrdiydan nima uchun ro'y-rost chaqirib suhbat qilmaydi deya fikr yuritmaydi. Telegram messenjeri orqali Malika Kamalovnaga qo'ng'iroq qilib, muddaoga o'tadi. Alo? Вы одна, никого рядом нет? Нету, я сам одна. Я поняла, я серьезно отношусь к этому. Ну вот видите, вы сказали, муж, не надо. Башка маги будет на ноги отправлять. Я доложила. Значит, три. Понедельник, кобазги хурку, или? Чем лиза мана? Да. Поэтому, хозер, это савалим бар. Надо, это поручение было надо на понедельник. Чем обязательно крышки. Вы мне можете сейчас озвучить одну цифру? На свою честность, порядочность, максимальную цифру, а в бумаге это туда, наверх. В бумагах зеленого цвета. Что тронды за майном? Ну на какого сгора Петрова? Поняла. Ну, наверх мало. Максимально. Максимально. Иптян цифры из ЕТМСР, ман безвозмездный орган вера. Чундам. Потому что Буна Арсана обязательно надо сделать. Я поняла. Ну, максимум я могу, и раз наверх 20 я могу, больше не могу. Qisqacha suhbatdan so'ng, men hozir delegatsiya bilan Moskvada bo'lib turibman, deydi. Bo'lajak jabrlanuvchi bilan muloqot jarayonida obyektlar uyga sovg'alar sotib olish bahonasida pul so'rab Toshkentga kelganda qaytarishni va'da beradi. Mukofot qabul qilib olish sxemasi bank hisob varaqalariga pul o'tkazmalari orqali amalga oshiriladi. Obyekt esa to'lovini go'shakni qo'ymagan holda amalga oshiradi. Shu bilan firibgar o'zining navbatdagi qurbonini masofadan turib o'z nayrangiga chuv tushiradi. Firibgar qidiruv davomida Rossiya Federatsiyasi hududida ro'yxatga olingan 14 ta sim kartadan foydalanilgan deb topildi. Tergov doirasida 20 ga yaqin insonning firibgar tuzog'iga ilinib, ularning orasida 5 nafari jabr chekkani ma'lum bo'lgan. Jabrlanuvchilardan 58 ming AQSh dollarini onlayn ravishda undirishning uddasidan chiqqan. Ichki ishlar vazirligi tergov boshqarmasida jabrlanuvchilar jinoyat ishi doirasida so'roq qilingan. Qayd etish kerakki, o'tkazilgan tekshiruvlar natijalariga ko'ra, firibgarlik harakatlari O'zbekiston Respublikasidan tashqarida, telefon qo'ng'iroqlari Rossiya Federatsiyasi hududidan amalga oshirilishi aniqlangan. Shu bilan birga, ikkala qo'ng'iroq ham bir kishi tomonidan amalga oshirilgani ma'lum bo'ldi. Ushbu firibgardan jabrlangan fuqaro
İçki İşler Vazirliginin Tergov Departamentiga murojaat qilishlari mumkin. Eslatib o'tamiz, pora berish ham jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi.